Yangiyo'l tumanida issiqlik ta'minot obyektlari va uskunalarini hamda turar joylar va ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qish mavsumiga puxta qilib tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Tuman hokimligi mutasaddilari xalq qabulxonalariga murojaatlarni tahlil qilganda, ularning aksariyati elektr, tabiiy gaz hamda issiqlik ta'minotida uzilishlar bo'layotganligini aniqladi. Bu esa aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Shundan kelib chiqib, birinchi sektor tomonidan mavsumni betalofat o'tkazish maqsadida kommunal sohaga daxldor xizmatlarning ish sifati va samaradorligini oshirish bo'yicha zarur choralar ko'rilgan. Bu jarayonda elektr tarmoqlarini soz holatga keltirish, yangilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Boisi, kuz-qish mavsumida aholining elektr energiyaga bo'lgan talabi yanada ortadi. Mutasaddilar ta'lim muassasalari, mahallalar hududida joylashgan transformatorlarni texnik holatdan o'tkazib, yuqori kuchlanishli qurilmalar o'rnatmoqda. Masalan, tumanda yirik loyihalardan biri Ozod podstansiyasiga yuqori kuchlanishli transformator o'rnatildi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu podstansiya bugungi kungacha Yangiyo'l tumanini elektr energiya bilan ta'minlab kelgan. Buning quvvati 16 000 kva quvvatga ega va albatta yildan yilga aholi soni, xo'jaliklar soni o'sishi bilan elektr energiyaga bo'lgan talab yuqori bo'lib boryapti. Ayni shuning uchun mutaxassislar buning o'rniga 25 000 kva quvvatga ega bo'lgan podstansiyani ishga tushirish arafasida hozir mana guvoh bo'lyapsiz. Montaj ishlari olib borilyapti. Avvalgi podstansiya mana shu Yangiyo'l tumanidagi demak 5 ta podstansiyaga elektr energiyasi bilan ta'minlangan va bu ishga tushishi bilan 7 ta podstansiyani elektr energiya yetkazib beradi va bu nafaqat Yangiyo'l tumani balki Yangiyo'l shahrini ham to'liq elektr energiyaga bo'lgan aholining ehtiyojini ta'minlab beradi. Mazkur yuqori kuchlanishli podstansiyaning ishga tushirilishi natijasida Yangiyo'l va Zangiota tumanlarida elektr energiya iste'molchilarida 35 kilovatt kuchlanishdagi podstansiyalar hamda 6 kilovatt kuchlanishdagi transformator punktlarida kuchlanish pasayish holatlari bartaraf etildi. Bu esa qish mavsumida aholini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlashda uzoq yillar davomida yig'ilib qolgan muammolarni hal qilish imkonini berdi. Bugungi kunda Yangiyo'l tumanida 2021-2022 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha Yangiyo'l tumanida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, hozirgi mavjud turgan podstansiyamiz Ozod burzonga 35 va 6 kilovatli podstansiyamizda turgan 16 000 kvali kuch transformatori 25 000 kva quvvatli kuch transformatoriga almashtirilishi belgilandi va hozirgi kunda ushbu kuch transformatori olib kelingan. Hozirda montaj va demontaj ishlari amalga oshirilishi belgilanmoqda. Ushbu qo'shimcha qo'yilayotgan 25 000 kva transformator punkti Yangiyo'l tumani, nafaqat Yangiyo'l tumani, balki Yangiyo'l shahrini ham uzluksiz elektr energiya va sifatli elektr energiya bilan ta'minlashga yordam beradi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, tumanda 420 dona 6-10 kilovatt kuchlanishdagi tarmoq transformator punktlari ham mavjud. Ushbu punktlardagi qurilmalarni har yili kuz-qish mavsumi boshlanishi bilan mukammal va joriy ta'mirlash ishlari olib boriladi. Joriy yilda 46 dona transformator punktlarida 148.8 km uzunlikdagi havo tarmoqlari mukammal ta'mirdan chiqarildi. SIP kabellarining afzallik tomoni shundaki, aynan kuz-qish mavsumida qor, yomg'ir, shamolda SIP tarmog'i izolyatsiyalangan bo'lib, unda qisqa tutashuv oldi olinadi. Hamda iste'molchilarni uzluksiz va sifatli elektr energiya bilan ta'minlashga katta yordam beradi. Joriy yilda tuman elektr tarmoqlari mutasaddilari har bir mahalla ko'chalarida nosoz holatga kelib qolgan holatlarni o'rganib, aniqlangan muammolarni bartaraf etmoqda. Xususan, tumanda elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida 20 ta mahallada 280.6 km uzunlikdagi havo tarmoqlari joriy ta'mirlandi. 99 ta transformatorlar esa yangilandi. Bundan tashqari 17.9 km SIP tarmoqlari tortilib, 18 dona transformator punktlari yangilandi. 283 dona temir beton tayanchlar o'rnatildi. 1 dona Nimstansiya tuman elektr tarmoqlari tasarrufiga olinib, kuch transformatorlar 2,5 kvadan 10 000 kva quvvatiga oshirildi. Tumandagi Nurobod mahallasi tuman markazidan qariyb 10 km uzoqlikda joylashgan. Mahallaning 30 ta xo'jaligida elektr energiya kuchlanishi past bo'lganligi bois maishiy texnikalar ishlatishda qiynalib kelgan. Ayniqsa qish mavsumida energiyaga bo'lgan talab ortishi bilan bu holat yana ham og'irlashgan. Mahalliy aholi 10 yildan buyon hatto sutkalab elektr energiyasi
ta'minotida uzilishlarga sabr qilib kelgan. Tuman elektr tarmoqlari mutasaddilari mahalladagi mavjud vaziyatni o'rganib, tez kunda qo'shimcha 6000 quvvatli transformatorni o'rnatdi. Bundan tashqari mahalladagi havo tarmoqlari o'rnida 500 metrli sip tarmoqlari o'rnatildi. Endi markaz mahalla aholisi qishning izg'irin kunlarida ham elektr ta'minoti uzluksizligidan bexavotir yashaydigan bo'ldi. Bundan esa aholi juda ham mamnun. Mana shu Nurobod mahallasi Do'stlik ko'chasida yashaymiz. Mana shu Do'stlik ko'chasida 30 ta oila bor. Şu men shu yerga kelganim 2012-yil kelgandik. Shundan yuqori boshqa qilib mana shu yerda yashaymiz. Bu yerda elektr energiya masalasi juda og'ir edi. Juda ham kuchlanish, tokning kuchi yo'q edi. Tuman hokimi keldi, hokimga murojaat qilgandik. Shu yerga kelib turgan xalq bilan uchrashuv o'tkazdi. Shu yerda xalqning dardini eshitdi. Bu yerda shu elektr energiya masalasida juda odamlar dardini aytdi, bu kishi eshitib, prama shu xalqning oldida o'zini mas'ullariga topshirib berdiki, bu yerga albatta bitta katta transformator kerak deb turdi. Mana shu hafta o'tmasdan transformator yetib keldi. Mana ozgina vaqt o'tmasdan mana ulanyapti. Bu xalqimiz uchun bir bayramday gap. Ozod mahallasida ham aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida belgilangan dasturlar asosida choralar ko'rilmoqda. Hududda 4 ta transformatorlar orqali elektr energiya yetkazib beriladi. Bugungi kunda mahallada 3000 ga yaqin aholi, 473 ta xo'jalik istiqomat qilib keladi. Yildan yilga yangi xo'jaliklar qo'shilishi bilan aholining elektr energiyaga bo'lgan ehtiyoji yanada kuchayib bormoqda. Shu boisdan qo'shimcha transformatorlarni o'rnatish, eskilarini joriy ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari mahallaning 10 dan ortiq ko'chalariga qariyb 30 yil avval simyog'ochlar orqali elektr toki olib kelingan. Bu vaqt ichida simyog'ochlar xizmat muddatini o'tab, foydalanishga yaroqsiz holatga kelib qolgan. Tuman hududiy elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan past kuchlanishli elektr tarmoqlarini yangilash va modernizatsiya qilish dasturlari doirasida eski simyog'ochlar o'rni beton ustunlarga almashtirildi. Hozir mana bitta transformatorimizga kuchlanish ko'p bo'lgani uchun svetimiz uchish holati bo'lyapti. O'shaning uchun hozir mana yangi transformator olib kelindi, shuni xudo xolasa o'rnatib berishsa hammasi zo'r bo'ladi. Mahallamiz xudoga shukr yaxshi, tinch mahalla. Orqada transformatorimiz bor narigi mahallada. O'shandan bu yerda yangi mahallalar ko'paygani sababli svetimizda napряжение bo'lyapti. O'shaning uchun mana hozir yangi transformator olib kelindi, shu xudo xolasa mana o'rnatib berishyapti. O'rnatib bersa xudo xolasa yaxshi bo'ladi hammasi. Ozod mahalla fuqarolar yig'iniga mahallamiz madaniyat ko'chasiga svet kam bo'lganligi sababli alohida transformator olib kelinib, yangi transformator o'rnatilmoqda. Mahalla fuqarolar yig'inlari aholi xalqimiz nomidan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ijodiy guruhimiz bilan Haqiqat mahallasida olib borilayotgan jarayonlar bilan tanishdik. Mahalladagi transformatorlar o'tgan asrning 70-chi yillarida o'rnatilgan. Bosh ustiga o'tgan davr mobaynida xo'jaliklar soni bir necha marotaba o'sganligi bois mavjud transformatorlar quvvati yetmay, kuchlanish pasayib ketgan. Yillar mobaynida aholi yilning 4 faslida elektr moslamalari, maishiy texnikalardan foydalanishda qiynalib kelgan. Ushbu mahallada ham qo'shimcha transformatorlar o'rnatilib, muammoga yechim topildi. Bizning mahallamizda Yangiyo'l tumani Haqiqat mahallasida 7 ta ko'cha bo'lib, undan aholi soni 1978 ta aholi sonimiz bor. 365 ta xonadonimiz bor, 7 ta ko'chamiz bor va 2 ta ichki ko'chalarimiz bor. Shularga 1950 yilda qo'yilgan transformatorni hozirga kelganda yaroqsiz holga kelib, mahallamizda ancha joylarida ta'mirlash ishlari olib borildi. Shungacha kelgan jarayonda svetlar xira edi. Ayrim nimalar kuyardi. Ayrim mahallalarga tok yetishmasdi. Mana hozir xudoga shukr yaxshi bo'ldi. Rahmat, dazmonlar ham ishlatilib bo'lmasdi, tifal ham qo'yib bo'lmasdi. Oddiy telefonni garajkaga qo'yganda u otib yuborilgan bir holatlar yuz berar edi. Mana hozir endilikda qish mavsumi kelib 160 talik transformator o'rnatib berishdi. Xalq minnatdor. Hozirgi vaqtda endi ko'p ko'chalarimizda stolbolar qo'yib berishdi, undan kabel tortib berishdi. Undan ham xalq minnatdor. Qadimiy sovuq qishning qirovlik kunlari boshlanadi. Shu boisdan Yangiyo'l tuman gaz ta'minot korxonasi tomonidan hududdagi korxona va tashkilotlar, ta'lim muassasalari, mahallalar va boshqa obyektlarda isitish tizimlari uskunalarining katta bosim bilan ishlashiga shay holatga keltirilgan. Tuman gaz ta'minoti filialiga qarashli tabiiy gazga moslashtirilgan hududlarda 851 km tabiiy gaz quvurlari tortilgan bo'lib, 41210 ta xonadon tabiiy gaz hamda
767'de suyutturulgen gaz bilan ta'minlangan. Ushbu xonadonlarga 781'de gaz taqsimlash nuqtasi xizmat ko'rsatadi. Shundan 20ta yuqori bosimli va 761'de o'rta bosimli gaz taqsimlash nuqtasi xizmat ko'rsatib kelmoqda. Joriy yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish chora-tadbirlari doirasida tabiiy gaz bilan ta'minlanuvchi 66ta mahallalardagi 781'de gaz taqsimlash nuqtasi yillik sozlash va texnik taftishdan o'tkazildi. Bundan tashqari 40 kilometr gaz quvurlari pribor usuli bilan tekshirilib, nazoratdan o'tkazildi. Umri 10 dan 4 kilometr gaz quvurlarini bo'yoqlash hamda 301 10 dan 3 kilometr gaz quvurlarini bosim ostida zichlikka sinash va havo bosimi ostida tozalash ishlari olib borildi. 2 dona gaz taqsimlash nuqtasida mukammal ta'mirlash ishlari bajarildi. Yangiyo'l tumani Qoratepa mahallasi 3700 aholidan iborat bo'lib, mana bu yilga nisbatan gazimizni qo'shimcha ulangani sababli mahallalarda gaz yaxshi, gazdan muammo yo'q. Hammasining uyida gaz yaxshi yonyapti. Bizning mahallamiz Yangiyo'l tumaniga qarashli Qoratepa mahallasi. Bu yerda ilgari aholimizning yarmisi, yashovchilar yarmisining gazi juda bosimib past bo'lganini qish kunlari umuman yonmay qoladigan darajada bo'lib qolardi. Rahbarlarga rahmat. Mana shu yerda kelib shu gazni to'g'rilab bizga mana shu buyuk sovuq tushishi bilan hammamizda gaz bo'lib, hozir hammamiz xursand. Gaz quvuri qo'shib, kalsavat qilib to'g'riladi. Shuning uchun aholimiz hozir hammasi bir xil gaz yonib turibdi, normal gazlarimiz. Tumanda prezidentimizning 2020 yil 24 sentyabrdagi tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida 39683 ta aholi xonadonlariga zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunalarini o'rnatish rejalashtirilgan. Ushbu hisoblagichlar birinchi navbatda aholining tabiiy gaz iste'moli va qarzdorlik darajasi yuqori bo'lgan hududlarga o'rnatilmoqda. Bugungi kungacha 33998 ta aholi xonadonlariga gaz hisoblash uskunalari o'rnatildi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, gazni hisobga olish uskunalariga barcha xizmat ko'rsatish va u bilan bog'liq xarajatlar gaz ta'minoti tashkilotlari hisobidan amalga oshirilmoqda. Iste'molchilar faqatgina ularni xavfsiz saqlash uchun javobgar etib belgilangan. Shu bilan birga barcha butlovchi qismlar, xususan quvurlar, gaz filtrlari, murvatlar, adapterlar, payvandlash paychalari va boshqa qismlar ham gaz ta'minoti tashkilotlari hisobidan sotib olinadi. Bu esa ta'minotchi korxonaning taqsimlash tarmoqlarida elektr energiyasi va tabiiy gaz yo'qotishlarining oldini oladi. Bundan tashqari korxona tomonidan gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida 16986 dona bosim sozlagichlar o'rnatildi. Shuningdek 100 ta gaz taqsimlash nuqtasi mukammal rekonstruksiya qilinib, 3973 ta aholi xonadonlari 3-chi bosqichli gazlashtirish tizimidan 2-chi bosqichli tizimga o'tkazildi. Bu esa aholining tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojini to'liq ta'minlash imkonini beradi. Obod qishloq dasturi bo'yicha Nihol mahallasi hududida 8 ta gaz taqsimlash nuqtasi yillik sozlash va taftishdan o'tkazish ishlari olib borildi. 210 dan 2 kilometr gaz quvurlari ta'mirlanib, bo'yoqlandi. Tumanning Saytota, Qiriq, Obod va Samarqand mahallalarida kuz-qish mavsumida gaz ta'minotida muammolar bo'lgan. Qariyb 10 yildan buyon gaz bosimi pasayib, gohida qish mavsumida uzilish holatlari tez-tez bo'lib turgan. Mutasaddilar Saytota mahallasiga 810 dan 2 kilometr gaz quvurlarini tortib kelib, ushbu muammoni bartaraf etdi. Buning natijasida 3000 ga yaqin aholi xonadonlari gaz bilan ta'minlandi. Tumanimizni Saytota, Samarqand, Obod, Qirg'ori mahallalarining gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida hudud gaz aksionerlik jamiyatining mablag'lari hisobidan 8.5 km gaz quvuri Toshkent shahrining yuqori bosimli gaz quvuridan 159 mm gaz quvuri tortildi. Va hozirgi kunda ishga tushirildi. Mana Saytota mahallasida tabiiy gaz ta'minotini yaxshilash amalga oshirildi. Hozirgi kunda mana aholi xonadonlarining gaz ta'minoti me'yor darajasida yonib turibdi. Saytota mahallasi asosan bu yerda ko'p millatli insonlar yashaydi. Prezidentimizga ming rahmat. Mahalla boy, xonadon boy har bir muammolarni yechib, tumanimiz hokimlari kelib ko'rib, viloyat prokurorlari kelib ko'rib, mahallamizni xabar olib, bizlarni shunchalik obod qishloq dasturiga kirganimizdan keyin ko'p narsa o'zgarib ketdi. Mahallada hozir juda ham katta bayram, chunki mana shu gazimiz 8 kilometrdan oshiq mana shahardan ulanib kelgandan keyin bosimi ko'tarilib, xalq minnatdor bo'lib yashayapti hozir. Hamma xonadonlarga gazlar kiritilgan. Kuz qish mavsumida
Xullas xalqimiz juda ham minnatdor. Men shu mahallada tug'ilib o'sganman, Saytada qishlog'ida. Mana bu yil 2021-yil mahallamizga gaz keldi. Gaz davlanasi kam edi. Mana shahardan 8 km joydan gaz keldi. Davlana yaxshi, hamma uylar issiq bo'ldi. Xalq rozi hammasida. O'tin sotib olar edi qishda. Uyni istaman deb bir xonali xalq, hamma uylar issiq, xalq rozi. Shunchalik hamma yerda o'ylab gaz kirgizib berdi, hamma yerda ta'minlab. Saytada xalqi hozir gazdan rozi. Keksalarga yaxshi bo'ldi, hammasi issiq joyda, navoralarim issiq joyda yuribdi, o'ynab. Gaz kelganiga xursand hamma mahallaga. Xursandchiliklarimizga ko'nglimiz sig'mayapti-da endi hozir. Aytsam, men shu Saytada mahallasiga kelganimga mana 33 yil bo'pti. Gazlarimiz yo'q edi. Pas bo'lib yondi oxirgi paytlari. Endi Xudoyga minnatdorchilik, men shahardan tortib gazlarimiz mana bugungi kunga yaxshi bo'lib ko'tarilib yondi. Shu gazimizni olib kelib bergan bizga prezidentimizga ming rahmat. Bizni obod mahalla yiliga kirgizib, uylarimizga gaz kirgizib berdi. Xudoyga shukr, uyimiz issiq, navarlarimiz sovqatmasdan yaxshi o'tirishibdi, o'ynab. Muxtasar aytganda, Yangiyo'l tumanida prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan ustuvor vazifalar aholining farovon hayotini ta'minlash va bu ezgu ishlar yo'lida barcha zarur talab va ehtiyojlarni qondirishga qaratilgani bilan e'tiborlidir. Tumanda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik doirasida olib borilayotgan ishlar natijasida mahallalarda elektr energiya va tabiiy gaz ta'minoti tubdan yaxshilanmoqda. Bu mamlakatimizda inson qadri uchun degan ulug'vor maqsadlarning amaldagi ifodasidir.